Sud ostonasiga qadam qo'ygan har bir inson borki adolat istab keladi. Sudyalar esa qonunlarning tolmas himoyachilari, adolatning mustahkam ustunlarini ta'minlashdek o'ta mas'uliyatli kasb egalaridir. Bugungi kunda sud sohasi islohotlarini Qashqadaryo viloyat sudlari tizimida tahlil qiladigan bo'lsak, viloyatda adil sudlovni ta'minlash, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlarini himoya qilish, sudlarga murojaat qilib kelayotgan jismoniy va yuridik shaxslarning da'vo arizalarini adolatli ko'rib chiqishga bo'lgan mas'uliyat yanada oshib boryapti. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish 10-insonli koloniya tomonidan ariza taqdim qilingan, ya'ni shu ijro varaqasini dublikatini berish to'g'risida. Ijro varaqasi yo'qotilganligi sababli o'sha tegishli hujjatlarni ilova qilgan holatda arizachi sudga murojaat qilgan. Hozir taraf arizachi vakili ishtirokida ochiq sud majlisida ko'rib chiqyapmiz. Aytish kerakki, so'nggi yillarda sudlar faoliyatida zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish bo'yicha amalga oshirilgan tadbirlar fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga o'z huquqlari va manfaatlarini himoya qilish uchun sudga murojaat qilishni erkinlashtirish, adil sudlovga erishishni oshirish hamda sudlar faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash imkonini berdi. Bundan tashqari, sudlar tomonidan fuqarolar va tadbirkorlarga ko'rsatiladigan interaktiv xizmatlar turini kengaytirish bo'yicha ishlarni jadallashtirishda ham bir qancha qulayliklar yaratildi. Xususan, prezidentimizning sud hokimiyati organlari faoliyatini raqamlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida sud binolarida bir qancha qulayliklar yaratilmoqda. Sud binosiga tashrif buyurgan har bir fuqaro sudning interaktiv xizmatlar portalining infokioski orqali sudga elektron murojaat qilishi mumkin yoki bo'lmasa yangi ariza berish imkoniyatiga ega bo'lmagan fuqaro ariza namunalaridan foydalanish imkoniyatiga ega. Davlat boji, pochta xarajatlarini kvitansiya yaratib, shu yerning o'zida to'lovni amalga oshirish mumkin onlayn. Sud majlislari jadvali yaratilgan. Bunda qaysi binodaligini tanlasa, o'ziga tayinlangan sud majlisi vaqti, soatini ko'rish imkoniyatiga ega. Sudga ishi tushgan inson borki, navbat bilan bog'liq muammoga duch keladi. Aytish kerakki, bu borada raqamli texnologiyalarni tatbiq qilinayotganligi bir qator muammolarga yechim berdi. Fuqarolik ishlari bo'yicha qarshi tumanlararo sudi tomonidan joriy yilning 9 oyi mobaynida jami 8337 fuqarolik ishlari ko'rilgan bo'lib, asosan mehnat nizolari, oilaviy munosabatlarni tartibga soluvchi moddiy va ma'naviy zararni undirish haqidagi nizolarni tashkil qiladi. Mehnat nizolari haqida so'z yuritadigan bo'lsak, viloyatda 155 ta ishga tiklash haqidagi fuqarolik ishlari ko'rilgan bo'lib, shundan 67 nafar da'vogarning mehnat huquqlari tiklangan. Javobgar tarafdan sud qaroriga asosan 477 million so'm ma'naviy zararlar undirib berilishiga erishilgan. Bundan tashqari, joriy yilning 9 oyi davomida ish haqini undirib berish bilan bog'liq 215 ta ish ko'rilib, ularning 160 dan ortig'i qanoatlantirilgan. Shuningdek, da'vogar taraflarga 120 million 658.853 so'm miqdoridagi ish haqlari undirib berilgan. 1 milliard 25 million so'm miqdoridagi ma'naviy zararlar ham undirilishiga muvaffaq bo'lingan. Bundan tashqari, fuqarolik ishlari bo'yicha qarshi tumanlararo sudida oilaviy ajrimlarga ham nihoyatda katta e'tibor qaratilyapti. Oliy sud tomonidan berilgan ko'rsatmalar, qo'shma qarorlar asosida idora tashkilotlar bilan hamkorlik munosabatlari o'rnatilib, tuman, shahar hokimliklaridagi hokim o'rinbosarlari, ya'ni oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari bilan hamkorlikda oilaviy nizolarni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olinib, mana shu chora-tadbirlar natijasiga ko'ra bir nechta oilalar yarashtirilib, ular yana sog'lom turmush tarziga qaytarilgan. Oilaviy nizolar bo'yicha sud amaliyotlariga e'tibor qaratsak, viloyatda bu boradagi tendensiya ancha pasaymoqda. Jumladan, joriy yilning hozirgi kuniga qadar 445 nafar fuqaroning nikohdan ajratish masalasidagi da'vo arizalari o'zlarining xohishlariga ko'ra bekor qilingan. Mana shu holat bo'yicha taraflar o'rtasida sud tomonidan 7 ta kelishuv bitimi tuzilgan bo'lib, sudlar tomonidan bu tasdiqlab berildi. Bu degani 7 ta nizo taraflarning kelishuv oqibatida bartaraf bo'lib ketganligidan dalolat beradi. Viloyatimizda 3300 ta nikohdan ajrash haqida fuqarolar kelib tushgan bo'lsa, mazkur ishlarning 2574 nafari sayyor sud majlislarida o'tkazilib, 197 nafar mazkur toifadagi ishlar taraflar yarashganlik munosabatidan ish yuzasidan tugatilgan bo'lsa, 169 nafari taraflarning o'zaro yarashuvi bilan ko'rmasdan qoldirilgan.
Qashqadaryo viloyati sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar, tuman shahar sudlari tomonidan joriy yilning 9 oy davomida 913 mehnatga oid fuqarolik ishlari nizolar ko'rib chiqilgan. Ushbu nizolarda 548 tasi davo talablari qanoatlantirilib, fuqarolar huquqiy manfaatlari bevosita himoya qilingan. Ish beruvchining tashabbusi bilan mehnat huquqlarini buzish haqidagi da'volar aksariyat hollarda davo qanoatlantirilib, bu holatlarda fuqarolarning huquqiy manfaatlari sudlar tomonidan 15 yil davomida O'zbekiston Respublikasida doim yashab kelgan fuqarolar O'zbekiston fuqarolisi deb tan olish imkoniyati belgilangan. Mana shu nuqtadan nazardan ko'pchilik fuqarolar demak yashaganlik faktini belgilash masalasida fuqarolik sudlariga murojaat etyapti. Biz aksariyat hollarda ularni arizasini qanoatlantiramiz chunki taqdim etilgan dalillar, hujjatlar mazmuniga ko'ra ular haqiqatan ham O'zbekiston Respublikasi hududida 15 yildan ortiq yashaganligi aniqlangan. O'zbekiston Respublikasi nomidan sud hal qiluv qarori qabul qiladi. Nishon tuman Nuriston mahallasida yashovchi fuqarolik bo'lmagan shaxs Umbar va Firuza Amiralinaning yashaganlik faktini belgilash haqidagi arizasi qanoatlantirildi. Sud nima uchun shunday qarorga kelganligini sababini tushuntiradi. Demak, ishda taqdim etilgan hujjatlar, arizachining fikri, taqdim etilgan ma'lumotlardan ko'rinishicha, demak, fuqaro 1994 yildan boshlab Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Nuriston mahallasida doimiy yashab kelayotganligi aniqlandi. Sud shu holatlarni inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining yuridik faktni belgilash haqidagi qonun normasiga asoslangan holda qanoatlantirishni lozim topdi. Agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, buyuk bobo kalonimiz Amir Temur Shahrisabzdagi Oqsaroy peshtoqiga shunday yozdiradi: adolat davlatning asosi va hukmdor shioridir. Darhaqiqat, mamlakatimizda sudlar tizimini isloq qilish borasida amalga oshirilayotgan har bir harakat eng avvalo inson qadri, adolatning tantanasiga qaratilgan.